Eshitib maza qilinglar. Zokir aka, marhamat. Tantanalar, to'ylarimiz sizsiz o'tmas. Boshlab qo'ygan qo'shiqlarim sizsiz bitmas. Tantanalar, to'ylarimiz sizsiz o'tmas. Oy! Boshlab qo'ygan qo'shiqlarim sizsiz bitmas. G'am tashvishli o'ylarimiz sizsiz ketmas. Mana shular. Bor bo'ling, ey buvaydamning yigitlari. Oy! G'am tashvishli o'ylarimiz sizsiz ketmas. Bor bo'ling, ey buvaydamning yigitlari. Ey, bor bo'ling, ey buvaydamning yigitlari. Endi To'lqinjondan bitta eshitaylik. O'zim qo'shig'im yo'qligi uchun ustozlar qo'shiq. Topmadim hargiz so'rog'im, qayda janon nimaning Voy! Dashti sahrolarni izlab toldi darmonim mani qo'ldan kelgancha. Ya, gap yo'q. Ya, obunachilarim, men baho berolman, lekin qaysi qanaqa yo'nalishlarni o'zlari yozib qoldiringlar, layk подписка ni ayamanglar. Lekin Bizlar usta qaytmasa, shogirdlar. Allohdan qaytsin, usta shogird aka ekovi boru yetkazib qo'yasizlar.